Marhamat, mana uyimga ham keldik. Man shu yerda yashayman. Uy, bu nima degan ekan? Ha, uyga olib keldi, birpasda yopishib ketish kerak. Ibo qani? Hayo qani? Hayo qani? Ibo qani? Uyga nima olib keldi? Sizga qo'ysiz. Uy, man san unaqa qiz deb o'ylamagandim. Bor yo'q, ko'zimga ko'rinma. Ah, attang. Bu qizim ham boshqalarga o'xshagan bo'lib chiqdi. Nahotki uyingga yaxshi niyatda taklif qilsang, bularning hammasi faqat ko'rpa to'shak bo'lsa dardi. Qandoq kunlarga qoldim. Pok, toza sevgi muhabbatni beraman desang-u, ularning hammasi sen bilan faqat dardi ko'rpa to'shak bo'lsa. Men axir unaqa yigitlardan emasman. Eh. Man endi bu dunyodan tog' o'tib ketaman. O'zimga o'xshagan haloli topilmadi.